Mana bu nomer ko'ryapsizlarmi 70 ligini? Xo'p. Endi mashinaga bitta baho beringlar. Tiniqligini ko'ryapsizlarmi? Narxi ham akalar 70 million. Negativ bildirmasdan videoni oxirigacha ko'ringlar. Menimcha narxiga arzisa kerak. Xo'p, yili 2007 eng oxir chiqqanlardan konditsioner Sonus gibrid motordagilar benzinda yurgan ekan, gaz yo'q. Balon holatlari yangi turibdi, o'zini radnoy kalpaklarida. Nexia menimcha mana shu kalpak bilan trendga chiqqan. Narxi 75 million 2007-yilga akalar. Xo'p, elektropaket barxit qilib qavolgan ekan akalar. Probegi 87 ming bemalol ko'rib ko'rsatib olaveringlar. Magnitofonlar ishlab turibdi, salon holatlari bir sidra akalar hidi kelib turibdi mashina. Barla qilingan. Xo'p, poliklari yo'q ekan. Benzinda yurgan mashinaga kraskalari absolutni top-toza ekan. Mana shunaqa tiniq turgan Nexia qidirib yurgan tanishlarga videoni shundoq uchirib yuborasizlar. Mana ki arqalari bemalol ko'rib, tekshirtirib olsanglar bo'ladi azizlar. Zapaskalari xo'sh ochib qo'yibdilar. Mana orqada pastda narsalari turibdi. Krishkalari. Xo'sh, o'zingizlar uchun bemalol ko'rib ko'rsatib olaveringlar. Narxi zo'r ekan. Xo'p, telefon nomer qoldiraman akalar 91lik, xo'sh 468 468 84 74. 84 74. Bemalol telefon qilaverasizlar akalar. Egalari nomerlari. O'zingizlar uchun tekshirtirib olaverasizlar. Benzinda yurgan mashina ekan. Narxi 70 million akalar. Yonib turishini qaranglar. Videoda menimcha sizlarga ko'rsatib bera olmadim, lekin mashina haqiqatan ideal holatda.